Stul surilib ketmasligi uchun o'tirib oldim. "Apshi!" deganda peshob chiqarib yuboradigan ayollar diqqatiga, матка sida опущения si bor ayollar diqqatiga, chanoqson bo'g'imida og'rig'i bor ayollar diqqatiga. Shu mashqni man internetda ko'rib qolib, patsientlarimga qildirishni boshladim. Ishoninglar, результат ga gap yo'q. Ko'ringlar. Stulga oyog'inglarni qo'yib, stulga yaqinroq surilib, aha, бабочка pozasida таз ni tepaga ko'taramiz, yana ochamiz, ochib yopamiz. Ochib yopamiz. Ochib yopamiz. Har bitta usulni 2-3 minutdan, qancha kuchinglar yetsa, shuncha qilinglar. Keyingisi chanoqson bo'g'imimizni таз ni aylana qilamiz. Aylana, aha, aylana. Ayniqsa katta yoshli ayollar bemalol sizlar ham ozgina-ozginadan qilsanglar bo'ladi. Sizlarga ko'rsatayotgan mashqlarimizni mensimasdan o'tkazib yubormanglar. Agar qunt bilan bajarsanglar, ishoninglar, sizlar osteopatga ham, ЮМЭХО terapevtga ham, massajga, матка ko'tarishga, operatsiyaga ham bormaysizlar.